bir odam kambag'al bo'lsa-yu, hech boyimayapman deydisa, deydi. Unda harakat qilmaysanmi ko'chaga chiqib bir ikkisini topishga desa, Alloh bermasa, boyimas ekan-da odam o'tiraversa. Unaqa odammi deyiladi. Aybdor o'zi deyiladimi? Aybdor o'zi deyiladi. Bunaqa narsalarda odam yaxshi tushunadi. Shuning uchun ham odam ertak-kech ishlayotdi, pul topaman deb. Masalan, to'xtamasdan ishlaydi-ku odam, masalan, pul topish maqsadida ishlaydi-ku. Agar hidoyatga qarab shunaqa jiddiy jahd qilganda nima bo'lar? Alloh taolo bermasmi hidoyatni? Agar inson xuddi shunaqa Robbimni topaman, haqqi topishim kerak, men bu hayotga bekor kelmaganman, yaralishimda maqsad bor. Shu nima maqsad yaralishimdan maqsad deb odamlarga borib so'rasa, ilm o'rgansa, izlansa shu yo'lda Alloh taolo akrom bo'lgan zot albatta hidoyat qiladi. Odamlar uni parashutdan tashlaydigan odamlar nima qo'rqmayapti shuni qilishga? Muhabbat bor, shu narsa qilmasa tura olmaydi. Ochilib yo'qolishi bor, boshqa bo'lishi mumkin. O'sha odam aytaman, muhabbat boshqaradi odamni. Odam haqqi yaxshi ko'rsa bor-ku. Hech kim to'xtata olmaydi uni. Hidoyat qilmasdan tashlab qo'ymaydi. Qadami birinchi inson insondan shunaqa. Inson eng birinchi o'rinda haqqi yaxshi ko'rish kerak. Qidirish kerak, ya'ni haqqi yaxshi ko'rish kerak. Yaxshi ko'rgan odam qidiradi. Shu yo'lda jiddiy jahd qilish kerak, xullas. O'zim xohlayapman deydiganlar ham bor, masalan, haqqi xohlash degan narsa bor, i yana harakat ham bor. Odam xohlasa bor-ku, bilasizmi nima qilib yormaydi? Ha, u demak xohisham yolg'on xohish bo'lar ekan-da. Odam xohlasa shunaqa risklarga boradi. Odamlar chegaralardan kontraband o'tkazadi. Tutursa, kirib ketib qoladi pajizni o'tirish, qamoqqa. Lekin shu riskka boradi, nimaga boradi shunaqa riskka? O'zingiz qamoqdan qo'rqmaydimi o'zingizmi odam? Qo'rqadi. Lekin shu riskka boryapti, haddan ziyod muhabbat kuchlidi. Shuni topishlikka shuni. Qattiq xohish. Qattiqlik xohishmi? Shunchalik qattiqki, shuni ortida jazo borligidan qo'rqmaydi.